Ona karar varin. Bitta qissa shu vaqtgacha bitta narsa eplolmaysan. Hech menga o'xshamading deb. O'ylaymanki, farzand tarbiyasida ota-onani bir-biriga bo'lgan mehr-muhabbatni eng katta omil deb hisoblayman. O'zi yolg'iz tarbiyalashdi, nima sabab bo'lgan? Shunaqa bir hayotni zarbalariga chidolmaganlar. Qizimi yaxshi fazilatlari hamma kamchiliklarini yopadi. Nimaga shu gaplarni o'zimga aytasiz? Men sizga uzatishga qarshiman, deganman. Mingdan ziyod baxtli oilalar enerjini tanlamoqda. Yangi zamonaviy turar joy majmuasi Nigor xonim. Uy emas, qo'shnini tanlang. Tez kunda Andijonda. Assalomu alaykum azizlar, bu mening oshxonam ko'rsatuv yana xonadoningiz mehmoni va ushbu showroomni taqdim etgan Energy O'zbekistonga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Va bugungi qahramonlarimiz, bugungi mehmonlarimiz ona bola Zahidaxon va ularning onalari Dilafruza opa. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Kattakon rahmat taklif uchun. Hozir ham juda ham hayajondamiz. Ayniqsa onam kelayotgan yo'limizda ham nima deyman qizim, qanaqa bo'lar ekan deb so'rab surishtirib keldilar. Birinchi marta qizingizdan ko'rsatuvda chiqyapsiz yoki umuman ko'rsatuvda birinchi martami? Birinchi marta chiqishimiz. Birgalikda birinchi marta chiqishimiz. Avval chiqmagansizlar? Yo'q, chiqmaganmiz. Unda kelishib olaylik oldin. Tomoshabinlarga aytaylik, nima taom tayyorlab berasiz? O'zimiz har kuni kundalik hayotimizda ishlatadigan, yeydigan, shu ayniqsa nonushta paytida tayyorlaydigan shu qatlamani tayyorlab bermoqchimiz sizlarga. Chunki ko'pincha mana bu yarim ko'rinishda xolodilnikka qo'yib qo'yamiz, muzlatkichga qo'yib qo'yamiz. Keyin ertalab shu nonushta paytida yoyib, qovurib uydagilarga nonushtada uzatamiz. Onami koronli qatlamalari. Yo'q, uni xamir o'zgacha. Qani xamirni ham aytib o'tiring tomoshabinlarga. Xamir oddiy. Shu oddiy xamir, oddiy yoyiladi. Shu sariyog' surtiladi, keyin o'raladi. Chiroyli qilib yoyiladi va qovurib, ikkala tomonini qovurib, tovada keyin dasturxonga uzatamiz. Bu narsani men bolaligimda shu buvim rahmatli o'rgatganlar. Mana o'shandan beri tayyorlab kelamiz. Zahida ko'rsatuvimda shunaqa sahifa bor. Onaga 10 ta ta'rif beriladi. Onajoningizni tomoshabinlarga tanishtirishimiz kerak. Xarakterlar haqida, sevgan, yomon ko'rgan bir narsalar haqida. Qanchalik onangizni siz yaxshi bilasiz? Eng birinchi har doim aytadigan narsam, onam kuchlilar juda ham. Ikkinchisi juda ham mehribonlar. Xarakterlari va kentablari juda ham nozik. Meni kiyinishim, o'zimni tutishimni eng qattiq kritik qiladigan insonlar onam bo'ladilar. Mushuklarni yomon ko'radilar, lekin biznikida mushuk bor. Har doim kelganimizda mushugingni qachon berib olasan deydilar. Bolaligimdan mushuk dirdim-u, lekin nasib qilmagan, katta bo'lganimda xo'jayman. Onamni eng koronli ovqatlari xamir ovqatlar. Juda ham mehribonlar. Va bir narsalariga juda ham qoyil qolganman. Haligacha qoyil qolaman. Hayotda qanaqa qiyinchilik bo'lishidan qaramay, qanaqa tashvish, qanaqa sharoit og'ir bo'lishiga qaramay, har doim o'zlariga qarab juda chiroyli, o'zlarini sevib, hech kimga bo'sh kelmay yuring. Siz bitta qiz, bitta o'g'ilsizlar? Albatta, men kattasiman. Qiyin bo'lmaganmi, Dilafruza opa? Yolg'izlikda qizlarni bir farzandni, o'zi umuman farzandni tarbiyalash? Farzand tarbiyasi endi eng mashaqqatli bizning ishimiz shu farzand tarbiyasi. Men o'zim pedagog bo'lganligim uchun, bolalar bilan ko'p ishlaganim uchun endi farzandlarimni tarbiyalashdi. Endi o'ziga yarasha qiyinchiliklari ham bor. Nimada qiynalgansiz? Qiynalganim shu bularni asosan ba'zi bir psixologik travmalarga duch kelishganda o'sha travmalarni qanday qilib bartaraf qilsamikin deb juda ko'p o'ylaganman. Psixologlarga murojaat qilganmiz, ko'p adabiyotlarni o'qishga to'g'ri kelgan, bularni o'sha tarbiyasi borasida tajribasi bor insonlar, bu jonisi mana borlar. Ular yordam berishgan, chunki onam ham 4 ta farzandni voyaga yetkazib, ularni hayotda shu jamiyatga kerakli insonlar qilib tarbiyalaganlar, shuning uchun menga onam juda katta yordamchi bo'lganlar bu borada. Men yana bir o'ylaymanki, farzand tarbiyasida eng muhim omil bu oilada
ota-onani bir-biriga bo'lgan mehr-muhabbatni eng katta omil deb hisoblayman. O'zi yolg'iz tarbiyalashingizga nima sabab bo'lgan? Endi buni o'ziga yarasha sabablari bor, lekin u inson borlar. Ha, borlar. Shunaqa bir hayotni zarbalariga chidolmaganlar. Hozir zahida bo'lganlarda qanaqa munosabat bo'ldi? Hali ham o'sha man. Yo'q, siz azizlar bilan munosabatingiz. Adamlar bilan hozir yaxshi, xudoga shukr. Adamlar, hayotlar, hayotimizda borlar. Eng muhimi nima desam ekan, adam bo'lganlar uchun yaxshi ko'raman. Shuning uchun umrlari uzoq bo'lsinlar va sinovli kunlarni unutib kechirib yorgansiz. Endi shu. Xo'p, endi siz qizingizga ta'rif bering. Qizimga biz bilmagan qirralari. Qizimga ta'rif beradigan bo'lsam, har bitta ona bilmayman farzandini kamchiligini ko'rmaydi menimcha. Yo'q, aksincha birinchi bo'lib ko'ra. Men nimagadir buni qizimi yaxshi fazilatlari hamma kamchiliklarini yopadi. Mani nazarimda shunaqa oqko'ngil. Nimaga shu gaplarni o'zimga aytmagansiz? Men endi ishlayman, ko'rsatib beraman. Ko'rdingiz, hammasi yaxshi. Oqko'ngil, shirin so'z, samimiy, odobli. O'zi xohlamagan ekan bu kasbdan ketishi, siz zo'rlagan ekansiz. Boshida endi kichkinaligida masalan musiqaga, san'atga kirib kelishi tasodif emas. Bu sohaga o'zim qiziqardim yoshligimda, lekin shu san'at sohasidan ketishimga ota-onam ruxsat berishmagan. Keyin qizim kichkinaligida qo'shiqlar xirgoy qilib yurganda e'tibor bersam, binoydek ovozi bor. Keyin qo'shiq aytirib ko'rdim. Birinchi bo'lib o'zim maqomga qiziqqanim uchun bir-ikkita shu maqom yo'nalishda ba'zi bir qo'shiqlarni xirgoy qildirtirsam, yaxshi aytdi. Keyin 1-sinfga borgandan keyin musiqa maktabiga berdik. Fortepianoga bergansiz. Fortepiano yo'nalishi. Keyin urib borganlar. Keyin orada qiynalganda tashayman dedi. Keyin yo'q, yana harakat qildik. Yaxshi bo'ladi hammasi, chiroyli ovozi bor. Shu sani sohang. Chunki men faqat san'atda tasavvur qilar edim xolos qizimni. Shuning uchun shu yo'nalishni davom ettirdik. Musiqa maktabida 7 yil fortepianoda o'qidi, keyin undan keyin 1 yil vokal yo'nalishida o'qidi. Hech achindingizmi san'atga berganingiz qizingiz? Yo'q. Men hozirgacha rahmat deyman onamga, sababi o'zlariga ham aytaman. Ayya, yaxshi ham majburlab oborgan ekansiz o'sha paytda. Hozir shu o'qiganlarim, bilimlarim juda ham katta tajribaga, juda ham katta asqotyapti. Shuning uchun mamchik spasibo vam ogromnoye. Mana anaqangi bulbulchaga borganman-da, rosa borgim kelmagan, xuddi shunaqa zo'rlar oxir onam charchaganlik, obormay qo'yganlik. Hozir aytaman-da, agar siz men o'shani zo'rlaganingizda shahzodamlar Rayhona xijolat bo'lardi deyman-da. Hozir ham qolishmaysiz Sharofa. Shunaqa-da. Onam ham o'zi juda ham chiroyli ovozlari bor. Birinchi ustozim onam bo'lganlar, albatta. Unda onam bola menga bugun bir qo'shiq xirgoy qilib berasizlar. Xolasizlar cover qilib beringlar. Nima aytib beramiz, aya? Hozir shu joyda aytib beringlar. Bilmasam. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'ta olmayman ey. Otim oriq, manzilimga yetolmayman ey. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'ta olmayman ey. Otim oriq, manzilimga yetolmayman ey. Otkinamni oriq qilgan shu mayda toshay. Ranginamni sariq qilgan ul qalam qoshay. Bravo! Ovozingiz rosa zo'r ekan, rosa chiroyli ekan. Armon bo'lishga arziydigan ovozingiz bor ekan. San'atdan ketmaganingiz. Hozir endi armon emas. Mana qizim shu yo'nalishda ketganiga juda ham xursandman. Armon bo'lib qolmadi san'at deb o'ylayman. Zohida, cover bu o'g'irlikda. O'g'irlikni qatorga tushadi. Yo'q, lekin biz kredit qo'shilmaydi. Buchi bexijolat burg'on qo'shig'ini olish, u bu joyini o'zgartirish va aytish. O'g'irlikka kirmaydi deysizmi?
O bu joyini o'zgartirib aytish yo'q. Haqiqat o'zgartirilmaydi, musiqasi o'zgartiriladi, o'zini uslubiga tushiriladi. Lekin bu cover deyiladi. Agar o'g'irlik bilasizmi qanaqa bo'ladi? Birga bir o'g'irlash uchun siz shunda ruchkangizni oldim, yo'q sizga bilintirmasdan o'zim ishlatyapman. Bu uj o'g'irlik bo'ladi, lekin shunda siz ruchkangizni olib turib, shoir opa, men shu ruchkangizni olaman. Va o'zim olib turman, bitta ishlatib turib, sal chiroyli nimadirlar qilimda o'zingizga keyinroq qo'yganim bu uj cover bo'ladi. Ya'ni ishontiramadingiz nima? To'g'ri, ya'ni cover o'zi ma'nosi, cover so'zini ma'nosi o'zi bor ingliz tilida, u o'zgartirish, o'zgacha uslub, o'zgacha deyilganidek. Lekin cover ham o'zining qonun qoidasi bor. Ya'ni har doim cover ijro qilinayotganda yoki bo'lmasam u bu platformalarga e'lon qilinayotganda originalni doim eslatib o'tish kerak. Yozib o'tish kerak. Ya'ni original qo'shiq palonchi-palonchiniki, palonchi qo'shig'i. Va yana bitta qonun qoidasi bor. Asosiy ashulaning izyuminkasi o'zgarmasligi kerak. Shu, uni ko'pchilik xato qilishadi. Ya'ni bir xilgilar butkul o'zgartirib yuboradi-da cover deyshadi. Bu aslida bu o'g'irlik hisoblanadi. Har qachon bir marta shundan jahllar chiqadi. Coverda shu narsaga munosabat bildirganlar o'zgartirib yuboribsizlar. Juda o'zgartirib yuborish o'sha o'g'irlik bo'ladi. Bu o'g'irlik bo'ladi, to'g'ri. Shuning uchun cover o'zi asli o'g'irlik emas. Cover haqqoniy bo'lganmi? Endi har xil gap yuradi. Yo'q, o'zi ishtirok etgansiz-ku, yurganlar mayli, o'zidan so'rayapmiz. Endi keling, bu narsaga to'liq bir ayta olmayman, lekin men bir narsani aniq bilaman va har doim shu narsani o'zimga ta'kidlab kelaman. Avvalambor nasib. Sababi sizniki bo'lishi kerak bo'lgan narsa, sizga nasib qilishi yozilgan bo'lgan narsa, mayli nima bo'lmasin, oyog'ingiz tagidan urib, yiqitib, sindirib hayda borishadimi, baribir shu sizniki bo'ladi. Siz shu yerda qolasiz baribir. Mana bugun ham sizni studiyangizga kelish nasib qilgan ekan, keldik. Xuddi shu narsa bu yerda. Qaysir ma'noda o'sha cover ko'rsatuv ham sabab. Sizlarni mavsum dey, barcha coverchilar deyarli mashhur bo'lib ketdi, to'g'rimi? Albatta. O'sha 5 ta ishtirokchi. Yorqin Xo'ja, siz, Afruza, Bo'y Balan bola, Yusufxon. Yusufxon. Yana menimcha bizni mavsumimizda, ikkinchi mavsumda shu 4 ta polufinalistlar shunaqa bo'ldi. O'shaning uchun ham Shoir opa bilmadim, haqqoniy bo'lgan yoki nohaq bo'lgan deb biz gapirishimizga haqqimiz yo'q, sababi bu loyihadan biz deyarli o'zimizga kerakli narsani olib oldik. Mana mana shu loyiha sababli siz bizni studiyamizga chaqirdingiz, mana. To'ppa-to'g'ri. Yashing. Shuning uchun ham indamay o'tdik. Stutib ketamiz. Faqatgina kulib qo'yamiz dedik. Bo'ldi, biz tushundik. Energy kompaniyasi birinchi hududiy loyihasini ishga tushirdi. Energyning sifatli uylari endi Andijon shahrida ham barpo etilmoqda. Mazkur loyiha davlat arbobi, shoir va sarkarda Zahiriddin Muhammad Boburning onasi Qutlug' Nigor xonim sharafiga tiklandi. Nigor xonim, bu derazalardan Andijon shahrining maftunkor manzarasi ko'rinib turuvchi sokin va fayzli hovullarga ega bo'lgan turar joy majmuasi bo'ladi. Poytaxtni zabt etgan sifat, me'moriy yechim va dizaynerlik yondashuviga ega biznes klass toifasidagi yashash uchun qulay xonadonlar Andijon vokzal va savdo markazidan 10 daqiqalik masofada joylashadi. To'liqroq ma'lumotni 1060 telefon raqami orqali bilib olishingiz mumkin. Energiya sifatli uylari endi Andijonda. Nirafruz opa, qizingiz kasbidagi nimalarni yomon ko'rasiz, nimalarni yaxshi ko'rasiz? O'zim san'atni yaxshi ko'rganim uchun yomon ko'radigan joyini hali nima e'tibor bermaganman, to'g'risi. Menimcha hamma tomonini yaxshi ko'raman. Yo'q, tanqidlar bo'ladi, kech kelishi bo'ladi, siqilishi bo'ladi, ulgurmasligi bo'ladi. Bo'ladi, unaqa holatlar endi u ikkinchi darajali holatlar. Asosiysi san'atda, asosiysi sevgan kasbida. Asosiysi chiroyli ovoz bor, o'ziga yarasha, o'zi yaxshi ko'radi. Shu sohani. Qizingiz kuyovingizdan qanaqa tanishgan? Buni ona bilarmikanlar? Ko'p ko'rsatuvlarda o'zi gapirib bergan uchun o'sha ko'rsatuvlar orqali bilganman qanaqa tanishganini. Keyin tanishgandan keyin kuyovim o'shib tanishgandan xabarim bor. Ha, shunaqa tanishgan ekan, keyin kuyovim mani oldimga kelganlar, u paytda kollejda ishlar edim. Kelib shu men bilan tanishganlar, keyin san'at sohasida kuyovim ham san'at sohasida, san'at ayol kishini san'atda bo'lishiga men qarshiman deb aytdilar. Ha, agar san'atga qarshi bo'lsangiz, men sizga uzatishga qarshiman deganlar. Keyin agar
O'rta miyona, oddiyroq ovoz bo'lganda mayli edi. Chiroyli ovoz bor u, shuncha yil mana o'qitdik. Yerga ko'mib qo'yamizmi deganman, keyin yo'q. Kiyo. Hozir olib yurdilar. Lekin siz oldingizga kol ishxonangizga siz oldingizga borganlik, endi eshitdim Sharif. Ha, yo'q. Turmasida. Ana, sirli ochilyapti. Yoqqanmi, mana yuragingiz jiz etganmi? Ha. Qizimga moskina ekan deganmisiz? Yo, et to'xta deganmisiz? Bilmadim, esimda yo'q. Bitta qizingizning kuyov birinchi marta kelgandi. Endi nima, ko'pchilik nima qilgan paytlar edi. Qiz bolani o'sha yoshda sochisko bo'lgani. Sochisko bo'ladi. Ha. O'shani uncha mensimagan ekansiz-da. Yo'q, esingizda qolmagan. Chunki yo, bularni qayerdan ekanligi, Farg'onalik. Biz asl Farg'onalikmiz-da, Farg'onalik. Quva tumanidanliklarini eshitdim, men xursand bo'lganman, chunki Quva tumani bu mani otamning yurtlari. Shu quda bo'lsam shunaqa oila bilan quda bo'lamanda, kuyovim bo'lsa shunaqa kuyovim bo'ladi-da deganman. Shunaqa. Bu dono qizingiz hech sizni bir qarorlarga qarshi chiqqan payti bo'lganmi? Qarorlarini bunt ko'targan paytlari. Oh. Masakin chiqib ketdi. Unaqa bir qat'iy qarshi bo'lmay chiqmagan. Lekin doim dedimiz mos bo'lmaganligi uchun tortishuvlar bo'lib turadi. Masalan, masalan kiyim borasida bunga yoqqan narsa menga yoqmaydi, menga yoqqan narsa bunga yoqmaydi. Ilgarilari haligacha kontrol qilasizmi qizingizning kiyimini? Yo'q, hozir yo'q, aytaman. Mana shu kiyiming bo'lmayapti, noto'g'ri, unaqa kiyinma deyman, maslahat beraman. Ba'zida amal qiladi, ba'zida baribir o'zini aytganini qiladi. Lekin oldinlari hali turmushga chiqmasidan oldin ko'proq endi baribir men o'zimnikini o'tkazardim. Derga bergandan keyin ketdi. Har efirga syomkalarga chiqqanimda onam Instagram tarmog'i orqali ko'rardilar va har doim aytadi: "Hoy qiz, bu nima kiyim?" degan SMS'lar keladi. Yo'q. Dilafruz opa, qizingizni qo'shiq tanlashlarda sizni filolog deb eshitdim. Ha, rus tilidan dars beraman maktabda. A, men she'rlarga yordam berasizmi, so'zlariga deb so'ramoqchi edim. Ijodiga umuman aralashasizmi? Yo'q, hozir aralashmayman, chunki kuyovimga ishonaman, kuyovim o'zlari tanlab, maslahatlashib o'zlari nima qilishadi. Bu loyihada coverga turmush chiqqanizdan keyin borgansiz? Yangi kelin bo'lgan o'sha paytda. Kim maslahat bergan, kim sababchi bo'lgan borishingizga? Xo'jayinimi yaqin do'stlari hamda shogirdlari bo'lgan. Hozir menimcha My 5 telekanali ko'p yaxshi taniydi, Nemati. Xo'jayinim shogirdlari bo'lgan, u DJ bo'lib ishlaydilar. U aynan shu The Cover Up castingi e'lon qilinganda Nemati telefon qilgan ekanlar, aka, keyin ham qatnashsinlar deb. Keyin xo'jayinim o'shanda o'ylab ko'raman deganlarda u to xo'jayinim o'ylaguncha borib ariza topshirib kelgan ekan. Xo'jayinim keyin aniq tasdiqlanib bo'lganimdan keyin xo'jayinim qatnashasammi yoki qatnashmaysam nima deysan deganlar o'zlari qiziqish bildirganlar. Men u paytda ham yangi kelin, ham konservatoriyada 4-chi kursdim. Bitiruvchi kurs, bilasiz, ish ko'p. Alohida yashaganmisizlar? Ha. Keyin aytdim, qana qilib yangi kelin bo'lsam, keyin ham konservatoriyani bitiraman, diplom ishi, kurs ishi, yana nimadirlar bo'ladi, ulgurmayman deganlarni qaynana-qaynatam turib olishgan. Yo'q, qatnashasiz, biz ko'rib faxrlanib o'tirishimiz kerak, inshaalloh. Hozirgacha ham borsam, u yerga qaynana-qaynatam doim ashillar aytib turishadi, ayniqsa qaynanam. Hali anig'i juda ham baquvvatli, agarotlarga tushib ketadimi-le, kartishkalarni kovlab ketadilami-ye. Shu agarotlarga tushib ketsa kelin qo'shiqdan bo'lsin qani deydilar. Mashil aytaman bular ish qiladilar. Ha, bilarkansiz. Ko'ngillarini topishi. Shunaqa. Men yana bitta narsani so'ramoqchi edim. Onangiz yolg'izlar. Boquvchilari faqat sizlar va o'g'illar. O'g'illar qanday? 1 yoshgina farqimiz bor. 27 yosh. U yoningizga kirganmi? Men aytmoqchimanki, hozir bu qiz daromadi yaxshi. Prodyuser, ustoz sizda. Ha, anaqada aytganda, jargonda aytganda do'l ajratishadim bu qiz bilan kimsiz? Ha, albatta, albatta. Sizni foyizingizga lekin baribir men ko'proq o'g'limga ishonaman, o'g'limga suyanaman. Lekin katta mehnatingiz bu qizga ketgan. Ha, ko'proq qizimga ketgan.
lekin bari kız bola nimada birovda xasmi? O'shaning uchun ko'p ham aralashmaymiz. Mani asosiy shu suyangan tog'im, ishonganim o'g'lim. Lekin qizingiz ham o'rgating. Yo'q bu narsa. Uni bilasizmi? Mammas onaligi bilasizmi? Ko'proq qiladilar bu narsani. Ula hal qilarlarmi yo ular yordam beradilarmi ko'proq? To'g'risini aytsam, onamga nisbatan mendan ham ko'proq xo'jayinim ko'proq e'tiborli. Ko'z tegmasin. Juda ham e'tiborlilar. Har nima bo'lganda har doim aya, aya deb telefon qilib, mana hol-ahvol so'rab turadilar ukam bilan ham. Ukam hozir u oshpaz, ya'ni power konditor. Ular bilan kelish kerak ekan o'zi. Oshpaz qandolatchi, ya'ni ular yevropeyskiy har xil ovqatlarni ham pishiradi, lekin u ko'proq shirinliklarga. Zo'r shirinliklar ustasi, o'shaning uchun hozir eng zo'r restoranlarning birida konditor oshpaz bo'lib ishlaydi. Mashallah. Ha, unda. Je kiyuni puli ana kunis qolmagan ekan. Oyi. Yaxshi, yaxshi. Lekin baribir ham, masalan, o'zim onamdan ham, kuzatuvlarimdan ham bilaman, onalar baribir mehr bergandan keyin shu qiz bir nima deydi, korizga yarash yarab qolgandek uzatib olganingiz ozgina onalarga alam qiladi. Endi pul topib, endi bir qo'lim oshga yetganda bu qizni uzatib yordim. Bu qiz yordam bermayaptimi yoki imkoni bo'lmayaptimi degan narsa bo'ladi onalarda. Yo'q, baribir nima yordam berishadi. Shu paytgacha mana ham moddiy tarafdan ham ma'naviy tarafdan qo'llab-quvvatlashadi. Kuyovim ham, qizim ham. Alhamdulillah. Qilganimda ham shunaqa Zohidan onalar bilan chaqirmoqchi edim. To'qiz qaynona surib, "Ey, hal kuyovlarmisiz?" deb men bilmasdim. Turmushlar bilan birga ishlashingizda-da. Nakan so'rayin. Men aytdim, "Endi hozir anaqa qilarlarmi, qizg'andalarmi?" nom etib qo'ydim. Mabodo qaynonalar bilan ketsa ham bo'ladi dedim. Yo'q, ular anaqadalar. Vodiydalar kela olmaylar. Qaynanam olib kelaman dedim. Bo'ldi unda dedim. Yo'q demadilar. Darrov xo'p deb javob berdilar. Xursand bo'ldim. O'zlari ham xursand bo'ldilar, xo'jayinim. Chunki anchadan beri xohlardilar shu onalar to'g'risida peridachalar bo'lsa, ko'rsatuvlar bo'lsa, shu oyini ham olib chiq. Deydilar, doim mana siz bilan nasib qilgan ekan. Nima kam namosiz? Mammi? Yo, kam namo emasman. Men YouTube'da? Yo'q, YouTube'da men ijozingizni bavaram chaqiraman, qahramonlarim albatta kuzataman-da ularni. Kuzataman. Kliplaringiz unchalik ko'p emas va ko'rsatuvda ishtirok deyarli etmagansiz. Ishtirok etganman, lekin hammasida emas. Endi o'zingiz ham bilasiz. Hozirgi paytda ko'pchilik ko'rsatuvlar salgina yoki faqat to'yga kutmiz. Le, to'ylarimiz bor. To'yda shoshamiz ko'rsatuvchi. Xalqimiz xizmatida ko'pmas va intervyularda ham to'g'risini aytaman, taklif qilishadi va ba'zi intervyular to'g'ri kelmaydi. Chunki ba'zi intervyularda, ayniqsa YouTube tarmoqlarda bloger intervyular ko'p chaqirishadi. Bilasiz, sal juda ham dolzarb mavzularga yuzlanishadi. Bu narsani men shaxsiy deb o'ylaymanda, to'g'risi. Shuning uchun juda ko'p intervyularga bormayman. Nozik savollar. Juda ham nozik, ya'ni shaxsiy hayotimda ham, oilaviy hayotimda ham ba'zi savollar bir marta shunaqa bo'lgan. To'g'risi oxirigacha olib borolmaganman, sababi juda ham ta'sirlanganman, yig'lab yuborganman. Juda ham ta'sirchanman-da, men shoirim. Shuning uchun ko'pchilik intervyularga rozilik berishga sal qo'rqaman. Shuning uchun. Qo'ylay, mana qo'rqmaganingizga. Men sizni bilaman deb. Yo'q, qo'rqmadi deb, u nozik savollar berib qo'yadi bizga. Yo'q, sizni men endi bilasiz, o'sha Zakavra paytidan beri bilaman va doim ko'rsatuvlaringizni kuzatib kelganman. Hali bir marta ham siz chaqib olgan yoki bo'lmasam kinoya savollar, shaxsiy hayotdagi savollarni bermagansiz-da va Mir Sodiqovaga bitta kerak yollashadi. Onani oldi ayolman. Unda ham baribir nima desam ekan. Yo'q, baribir ham to'g'ri qalbi sinadigan savollarni bermasangiz kerak. Yo'q, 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 harakat qilaman sizdan. Shuning uchun bemalol asharatdagi shaxs bo'ladi deb kelardim. Demak, intervyu berishga qo'rqasiz. Qo'rqaman. Juda ham ta'sirchanman-da. Juda ham salga ham yig'lab yuborishim mumkin. Bu kompleksmi? Kompleks emas, yo'q. O'zimda yig'lashdan uyalmayman, chunki har bitta odam yig'laydi, lekin baribir qo'rqish, qo'rqiladi. Odamlarga ochilmaslik bu qo'rquv, kompleksda. Bu ham to'g'ri, to'g'ri. Balkim kompleksda, to'g'ri. Nimaga bunaqa komplekslar bor, nima deb o'ylaysiz? Endi bilmadim, onam o'zlari katta qilganlarigami, bolaligimdan shu narsa bo'lgan. O'zimni slabost deyiladi rus tilida, zaiflik tomonim ko'rsatmaslikka doim harakat qilardim. Onamni tasdiqlaydigan gapim maktabda ham,
bog'chida ham o'g'il bola shoda bo'lganman. Bilib turibdi, shiramlardan qosh tepasi de. O'shaning uchun endi shunaqa bo'lganki, yoki seni xafa qilishadi, yoki bo'lmasam sen xafa qilishing kerak degan narsa bo'lganman yoshligimda. Shuning uchun yoki men hech narsaga aralashmasdim, o'zim bilib yurardim, yoki bo'lmasam menga nimadir deysa, birinchi bo'lib qo'l ko'taradigan men edim. Ha, yo'q, o'xshamaysiz. Shuning uchun bolaligimdan shu narsa menda rivojlangan, ya'ni samobaroni. Hozir ham. Hozir ham. O'zingiz ham hozir endi kamroq. Lekin konfliktga bormaslikka harakat qilaman o'zimni ham. Nega borsam, o'sha odam xafa qilaman. Ha, shunga ehtiyot bo'linglar. Mabodo. Mana u yog'ini onam aytadi. Qani, bir bolaligini eslab beringchi qizingizni. Bolaligida shu kichkinaligidan sho'xkina qiz bo'lgan. Bog'chada ham. Hech uzr so'raganmisiz? Kimdan? Ko'chadan? Ko'chadanmi? Yo'q, hech ham uzr so'ramadim. Qizim qimmatdi, men qimmatdim. Nima? Birinchi bo'lib boshlamaydi deb qizimni yonimga olardim. Haqiqatan ham shunaqa bo'lardi-da. Qoyil. A, kuyov bilan qizingiz o'rtasigacha tushgan paytingiz bo'lganmi? To'g'risini ayting. To'g'risi, men bularning o'rtasida nima bo'lyapti? Qachon tortishadi? Yo'q, jag'dalar bo'ladi, yo'q, kuyovlardan. A, kuyovlardanmi? Yo'q. Kuyovim hech g'alaba qilganlarini eslolmayman. Qizim arz bilan chiqmaganlar etmaydi. Shu o'zingiz hal qilib olishadi. Hozir sargina yashirdilar, o'z qiz bolamiz baribir. Borib, "Aya, shuqa bo'ldi" desimda qarab turib, "Men seni erga berganman, qizim ering bilan hal qil har bir bitta muammoing" deydilar. Deb bo'ldi, shu bilan keyin men ham jim bo'laman. O'zing topgansan demasa kallay. Nima, er xotinni urishi doka ro'mol qurishi deydi. Biz urishamiz, 5 minutdan tayyor bo'ldi. Hozir tarelka bersizlar. Birinchi qatlamamiz. Dilafruz opa, men onam bir ko'rsatuvda aytadilar-da. Kelin qiz bo'ladimi desam, kelin keliligi tursa katta gapdir. To'ppa to'g'ri aytdi. Men qo'shilaman. Qo'shilasiz. Endi kuyov o'g'il bo'ladimi? Shu haqida ayting. Kuyov. Baribir o'g'lingiz. Kuyov de, baribir. Kuyov, yalamiz, qo'rqamiz. Da. Xafa qilishdan qo'rqamiz. Baribir qanaqadir distansiya bo'lish kerak. Bo'lish kerak, bo'lish kerak. To'ppator, mana shunga qo'shiladi. O'shanda hurmat bo'ladi, o'shanda muhabbat bo'ladi. Da. Kuyovlar ham kuyovligida tursa katta gap ekan unda. Eringiz bugungi kunda siz prodyuseringiz, administratoringiz, telexraniteringiz, hamma narsangiz, to'g'rimi? Qiyinmasmi er bilan ishlash? Ba'zi payt bir-birimizni jonimizga tekkan paytlarimiz bo'lgan, lekin shu darajada u degani har doim birga emas. Mana misol uchun bitta joyda xalqimiz xizmatida bo'lsak, ularning o'zlarining vazifasi bor. Men sahnada bo'laman, ular shu bilan chiqib ketadilar, klient bilan gaplash, to'y egasi bilan gaplash, uni hal qil, buni hal qil, shunaqa. To'yda ham bir-birimizni kam ko'ramiz o'zi aslida. Ko'pchilik shu savol beradi va ba'zi dugonalarim aytishadiki, "Senga mazza" deyishadi. Nimasi mazza ekan deb savol bersam, xo'jayining doim yoningda, abiz bo'lsa kutib o'tiramiz, nima qiladilar ular, qatga borib keladi, bilmayman, o'tiramiz deydilar. Sen kontrolda ushaysan degan vaziyat. Lekin aslidagi xizmatda ham bir-birimizni kam ko'radigan paytlarimiz bo'ladi. Kim qizg'anchoq, sizmi turmush o'rtog'ingizmi? Menimcha turmush o'rtog'im. Men rashq borasida o'zi rashqim kuchli. Lekin o'ta sabrliman, juda sabr qilaman, arqonni uzun tashlab qo'yaman. Yurib-yurib kelaman, qayt kelasan. Sekin tortaman keyin. Ular qizg'anchiqlar ko'proq. Endi shuq bo'lgan ham yaxshi-da. Yo, uni qanaqa sahnada ishlaysiz? To'yda ishlaysiz? Qanaqa? Endi doim orqada yonimda bo'lganlar uchun endi o'zimga mos, akkuratni, chegaradan chiqmagan holda qilib ishlayman, oddiy. O'rganib qolganman. Qizingiz hech bir aybi uchun qaynonasidan gapirishgan paytingiz bo'lganmi? Yo'q. Qoyil. Qoyil. Nog'as bo'lmagan lekin necha yil kelasiz? 6 yil. Bu 7-chi yil ketyapti. Inshaalloh 7 yil kelmasiz. Ha. Endi sirini o'rgating bizaga. Endi xopdan tashqari. Shu sirni. Faqat xop. Xop turaman nima desalar ham, kulib turaman doim. Nima desam ekan, ba'zi ishlarga aralashaman, ba'zi ishlarga aralashmayman qaynonam. Va har doim kelganlarda o'zi onda-sonda keladilar qaynonam. O'sha paytda iloji boricha ko'nglarini olishga, har doim aylantirib yurishga chiroyli-chiroyli narsalar olishga harakat qilasiz. Chunki ular ham ona deb baribir. Mana biz milliy chasiga bo'ldi.
Ana. Ana. Buni qo'ldimda ushatiladi o'zi. Ha, hozir endi issiq. Bir pas sovsin. Mana tegidigi. Yesa bo'lar tegidigi. Qali. Hamma zo'r chiqargan haqiqatda. Aytdim-ku, onam o'zlarini sillab bordi. Aynan. Bu aytdim-ku, mana shu kuygan joy eng chiroyli joy bo'ladi-da-mi? Mana shu joy menga tushibdi. Rahmat kattakon. Shunchalik kelganingizga, kelganingizlarga vaqtlarni ajratib olib kelganingizlarga. Ketgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Xudo xolisa boshqa loyihalarda yana ko'rishamiz. Albatta. Sizlarga ham rahmat. Ijodiy jamoaga katta rahmat. Shu ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Demak, azizlar, ko'rsatuv so'ngida ushbu shourumni taqdim etgan Energy O'zbekistonga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Kelasi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling. Mingdan ziyod baxtli oilalar Energy'ni tanlamoqda. Yangi zamonaviy turar joy majmuasi Nigor xonim. Uy emas, qo'shnini tanlang. Tez kunda Andijonda. Energy'de ko'chmas mulk sotib oling va sovg'a sifatida kvartira yutib oling. Shu vaqtgacha bitta narsa eplolmaysan. Hech menga o'xshamading deb.